Na ty w ogóle. Yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Zo'ridan mana. Kechagindan ha. Taqozoning. Bo'lsin. Mana. Mana baliq aka-ukalar. Baliq ekan. 780. Zo'ridan gap yo'q. Ulug'isiga yaxshi ko'rsin. Jamiz. Yo'q, qulluq bo'lsin. Gap yo'q. Ovchilarimiz qaytishyapti, ushlagan baliqlari 3 kilo 800 gram. Islom aka takanda qancha chiqadi? Qulluq bo'lsin aka. Shukur sizlar. Gap yo'q mana. Ertaga o'zi uyg'otib yuboradi endi. Ha, aniq o'zi. Ovchilarimiz qaytishyapti, ushlagan baliqlari. 3 2. Bu zолотой va 3 2. 2 kilo 220 gram. Mana bitta balig'imiz. Zirkanlisi, chiroylisi. Qulluq bo'lsin hamjon. Shukur sizlar. Rahmat, salomat. Salomat bo'y. Ovchilarimiz qaytishyapti, ushlagan baliqlar. Video qilindimi akalar sizlar? 1 kilo 960 gram. Mana bitta balig'imiz. Gap yo'q aka, qulluq bo'lsin. Shukur sizlar. Ushlagan baliqlar. 3 kilo 580. Qulluq bo'lsin. Kilo 1 kilo 240 gram. Qulluq bo'lsin. Irigin o o'zing. Yani ushlagan baliqlar necha? 3 kilo 500 necha? 60. 3 kilo 560. 3 kilo 560 qulluq bo'lsin.